Assalomu alaykum, Amirxon kanalining ashaddiy muxlislari. Aka-ukalar, Spark so'ragan aka-ukalarimizga mana 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomobilimiz zudlik bilan sotiladi. Aka-ukalar, videoni ko'rishdan oldin bittadan like tugmasini bosib qo'yamiz hamda obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar aka-ukalar. Unda qisqacha qilib tanishtirib o'taman aka-ukalar. Xo'p, mashinamiz yili 2014-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi pozitsiya aka-ukalar. Mashinani orqa holatlarini ham ko'rsatib o'taman. Qisqacha aka-ukalar, qolgan ma'lumotlarni telefon qilib egasidan so'rab olaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Asaka tumanida. Xohlagan dokumentlar bo'lar ekan aka-ukalar. Xohlasanglar nominglarga o'tkaza olasizlar, xohlasanglar generalniy qilib o'tkazib olsanglar ham bo'laveradi aka-ukalar. Xo'p. Bu yonidan ham ko'rsatib qo'yamiz. Mashinani kelib ko'rib ustida gaplashib olaverasizlar akalar. Mana mashinamizning holati. Like bosishni esdan chiqarmanglar aka-ukalar, sizlar uchun harakatdamiz. Hozir salon holatlarini ham ko'rsataman. Mana salon holatlari akalar. Mashinamiz yurgan probegi 348 ming akalar. Hozir motor holatlarini ham ko'rsataman. Mana mashinamiz ichki holatlari. Mana. Xo'p, mashinamizni motor holatini ham ko'rsatib qo'y. Mana akalar, mashinamiz motor holati. Gazlari bor, metan gazlari bor. Buni ham bir qator ko'rsatib qo'yaman. Mana balon holatlari. Mana akalar, mashinamizni gaz balonlari bor. Xo'p, mashinamiz narxi 5200 dollar. Akalar, qaytarib o'taman, mashinamiz narxi 5200 dollar. Mashinani kraskasi ikkita petnosi bor ekan, bir qarishdan ikkita joyida. Ikkita petnosi bor ekan. Akalar, telefon raqamlarini aytib o'taman: 90 kodi bilan 204 0200. Qaytarib o'taman: 204 0200.